Ustalarni yoki biror bir odamni mehnat qildirib, mehnatini haqqini bermaslik. Bu narsa ko'p, azizlar. Siz qanaqadir qo'lingizda odamlarni ishlatyapsiz, tashkilot rahbarisiz yoki o'zingizni bir xususiy katta bir idorangiz bor, tashkilotingiz bor, sizni qo'lingizda kimlardir ishlayapti, uni haqqiga xiyonat qilmang, berib qo'ying uni pulini. Ba'zilar oyligini so'rasa, jahl chiqadi. "Ha, sabr qiling", deydi. Kelib, "Xo'jayin, biz oyligimizni bermayapsiz, 2 oy bo'lib ketdi oyligimiz." "Ya, sabr qil", deydi. Birodar, uni olayotgan oyligi sizga hech narsa bo'lmasligi mumkin. Sizni yeganingiz oldingizda, yemaganingiz ketingizda, hamma yo'q, lekin u bechora butun oilasi bilan shu oylikka qarab o'tiribdi, oilasini shunga reja qilyapti, bola chaqasiga aytyapti, "Oyligim chiqsa, mana bunday, mana bunday qilib beraman", deb turibdi. Mana bu ishchini, haqdorni haqqini yeyish bo'ladi. Bu narsadan hazillashish kerak emas. Uyida ustani ishlatib bermaslik, bahona, hamma yo'g'ini zo'r qiladi, bitta illatni izlab yurib topib oladi. "Mana bu joyini noto'g'ri qilibsan-ku", deydi, badbaxt deydi, "Bor, yo'qol, bermayman", deydi. Ungacha ko'rgan o'sha narsani, o'zi shuni kutgan, qachon shu bitta joyda xato qilib qo'ysak, pul bermasa mayli. U peshona terini haqqini Olloh beradi, Xudo sizga xor qilmasin. Lekin, birodar, birovni haqqi teshib chiqadi, bu dunyoda ham, u dunyoda ham. Bu hazillashadigan narsa emas bu. Ba'zi narsalardan odam o'lib qutulishi mumkin. Dard bo'lsa, o'lib qutuladi. O'ldi, qutuldi, ya shu juda kasal edi bechora, Alloh shifo bersin, shu shuncha harakat qildi deymiz. Masalan, bittasi og'ir bo'lsa, bir musibat yetsa, "Ha, endi shundan qutuldi". Birovning haqqini yeyishlik o'lib qutuladigan narsa emasda, u yoqda ham oladigan narsa. Shayxlarni suhbatini eshitib qoldim. Aytyaptilarki, masalan, hozir mana supermarket, katta gipermarketlarga kirganimizda hammamizda qo'limizda kartamiz bo'ladi, olamizda, haliginga bir urasiz, haqqingizni olib qo'yadi. Sirot ko'prigidan o'tayotganda qo'lida shunisi bo'ladi, deyapti. U haqdorlar turadi, oxiriga borguncha tugaydi, deyapti, savoblari. Hech narsa qolmaydi. Bu dunyoda bermagan narsangizni u dunyoda baribir oladi. Zulm yomon narsa, azizlar. Birovning haqqini yeb qo'yish yomon narsa.